Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'rtoqlar, Frankfurt Mercedesga keldik. Bir ikkita ko'radigan narsalar bor. Bitta okamga mana shu GTni, Ibrohim aka, mana turishini qarang. Mana shu mashinaga keldim, o'rtoqlar, hozir ko'rsatishim kerak. Bitta okam mana shunaqa mashina so'ragandi, GT 63. Именно матовый, buni ko'ramiz endi qanaqa ekan rangi. Так, Mercedesga keldik. S klass, ana bitta S klass ko'rdim. 2026 S klass ortaman ertangi o'rtoqlar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. S klass AMGlar mana shunaqa. Mana shunaqa спица diskalarda orqa balon aylanadi. S450 dizel ekan, S450 olganman man benzinligini. Коричневый salon. Xudo xohlasa ortaman. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Yo'ldagi S500 sotganman, u ham keldi. Anvar aka, pulni tayyorlab turing siz ham.